Dasturimiz davom etadi. Respublika fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan aholini o'z ixtiyoridagi ekin maydonlardan samarali foydalanishi, ayniqsa Sayxnobod tajribasini Buxoroda keng tatbiq etish yuzasidan Peshku tumanida ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Hozir shu haqda. Hozirki kecha kunduzda tomorqadan samarali foydalanish orqali to'kinlikka mustahkam poydevor qo'yish maqsadida davlatimiz tomonidan xonadon egalari har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Sayxonobod tajribasi doirasida davlat imtiyozlarini tushuntirish hamda tomorqaga munosabatni ijobiy tomonga tubdan o'zgartirish, chorvachilik, qo'ychilik va farandachilik tarmoqlarini xonadonlar kesimida oyoqqa qo'yish bo'yicha Peshku tumanidagi Decha mahallasida ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Respublika fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tashabbusi bilan o'tkazilgan ushbu tadbirda asosiy e'tibor Sayxonobod tajribasiga qaratildi. Unda ta'kidlab o'tilganidek, Buxoroda ham tomorqa xo'jaliklari taraqqiy etib boryapti. Tizimda ilg'or usullar ko'p. Afsuski, xonadonlarning birida yaxshi, ikkinchisida esa aksi bo'layotganligini ham kuzatish mumkin. Mana masalan, Peshkulik Fayzullo Baqoyev xonadonda bu borada barcha imkoniyatlar ishga solingan bo'lsa, uning qo'shnilarida bu darajada emas. Shu kuni to'planganlarga bundan keyingi qilinishi zarur bo'lgan eng muhim va dolzar vazifalar bo'yicha tavsiya, ko'rsatma va maslahatlar berib o'tildi. Shu kichik issiqxonamdan 3 marta hosil olamanman. Birinchisi kartoshka, bodring, mana hozir pomidor ekilgan. Odam harakat qilsa quruq qolmaydi. Mehnat qilish kerak. Baqoyevlar xonadonda har bir tarmoq birma-bir ko'zdan kechirildi va uni yanada kengroq tatbiq etishga kelishib olindi. Ayniqsa chorvachilik sohasida o'rganilishi zarur bo'lgan jihatlar ko'rsatib o'tildi. Yurtimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va aholi bandligiga erishish va shu orqali xonadonlar daromadini ko'paytirish davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Ko'rgazmali seminar jarayonida uning qatnashchilarga tomorqani taraqqiy ettirishga Sayxonobod tajribasi orqali yondashish yuzasidan aniq topshiriqlar berildi.